otingizni quchoqlab hujudan o'pasiz. 20 martda. 10 ta bu tomondan, 10 ta bu tomondan otajonim, jannatim deng. O'ping otingizni quchoqlab, o'ping. O'ping. Bosyapti o'yinimiz. Davay. Qo'chiq qo'yib bo'lsa bo'ladimi? Ya qo'shiq jivoy ko'rmoqchimiz buni. Biz musiqa, biz fonogramma jivoy. Ketdi davay. O'nta bu. 20 ta. Qani? Yozdilar. Ana bo'lmasam, ana. Onda meni bu tomondan. Bu tomondan. Bilaman, o'nta uyga ham, o'nta boshinga ham, 100 ta boshinga ham almashib ham. Sog' bo'lasizlar. Ana. Ha, otam mehrida, ana. Duo otam duosini ol, otam duosini ol. Ondan kuş.